Aktiva emasa. Ketaveringmi? To'g'ri. Ey, assalomu alaykum ahli Instagram, hamma-hamalarga xayrli kun. Bugun sizlar bilan S11 Dubaydan keladigan smart firmasini 2030 dir ekan. Shuni S11 modelini obzorini qilamiz. Xudo xohlasa, mana video plyonka bilan o'ralgan Dubay Dubayga boradigan soatlarni Xitoydan bizga keladigan bilan farqi doim upakovkasida bo'ladi. Ichi bir xil bo'lgan taqdirda ham sal sifatliroq upakovkada yetib keladi. Plyonkasi, zashta pokeyi, mana soatni o'zi, birinchi instruksiyalarini ko'rib chiqsak, komplektatsiyasida instruksiyasi inglizcha va xitoy tilida, qaysi programmada ishlashi, qana bog'lanishi, funksiyalari to'liq yozilgan. Biz endi sotganimiz uchun bu narsaga e'tibor bermaymiz. Ichidan yumaloq zaryadniga chiqar ekan, ikkita tishli. Akalar, agar buni shu tipdagi soat olsalaringiz, ehtiyot bo'linglar, zaryadniga kamdan-kam uchraydi, alohida sotuvda bo'lmay qolishi ham mumkin. Shuning uchun ham shu zaryadnigini ehtiyot qilasizlar. Xo'p, yana nima bor ekan? Zashning laminatsiyasi bor ekan. Buni ko'chadagi oddiy laminatsiyadan ham tortirsalar ham bo'laveradi. Soatni o'ziga o'tsak, metal korpusdan qilingan, remeshogi ham metal, magnit emas, boshqacha obichniy soatlar tipidan qilingan, qo'lda mahkam turishi uchun. Xo'p, ekran yoqib ko'ramiz. Mana bu soatlarimiz smart bracelet deyiladi, sababiki bularga sim karta tushmaydi. Qancha qadam tashlagani, uyqu analizi funksiyasi bor ekan, yurak urishini o'lchab beradi. Keyin trenirovka rejimi bor. Bu narsani yoqib qo'yish uchun uzoq ezilib turiladi. Trenirovka rejimi, mana yurishmi yoki yugurishmi? Yaxshi chiqyaptimi kamerada? Har xil vazifet yugurish, arg'amchi o'ynash uchun mana start beramiz. Ketdi mana. Soatni taqib olib, arg'amchini o'ynayverasizlar. Oxirida qancha kaloriya sarflangani, qancha yurak urgani shu hammasini hisoblab beradi. Bemalol futbol o'ynasalaringiz ham bo'laverar ekan. Undan tashqari xabarlar, o'sha telefoningizga kelgan Telegram, Instagram yoki obichniy SMS-larda ham ko'rib turishingiz mumkin. Davleniya o'lchash xususiyati ham bor. Davleniya boshqa turi, telefoningizni kamerasini ham ishlatib olish xususiyatiga ega, muzikani play pauza qiladi. Mi Band 4 da bu funksiya endi qo'shildi. Bu soatda bor ekan. Xo'p, nastroykasi bor ekan. Soatni abo'yini o'zgartirsa bo'ladimi, yo'qmi? Menimcha bu nastroykadan o'zgarsa kerak. Sensor ishlashi tez. To'liq sensor qilinmagan. Zaryadi 1 kundan 3 kungacha yetadi. Hozir qo'limga taqib ko'raman. Mana soat holati. Qo'lda juda ham prestijli turadi. Klassik modelni yaxshi ko'radiganlar uchun juda ham zo'r. Xohlasalaring bunga magnetli remeshok qo'ysa ham bo'ladi. To'liq magnitda aylanib turadigan. Xohlasalaring silikonni qo'ysalaring ham bo'ladi. Hammasini imkoni bor. Model S11 deb nomlanadi. Bu soatga sim karta tushmaydi. Sim karta uchun emas. Zamonaviy smart bracelet'lar sim kartadan umuman voz kechyapti. Shuning uchun ham o'sha qancha yurganingiz, qancha kaloriya sarflaganingiz, ayniqsa ofisda o'tiradigan insonlar bitta joyda uzoq muddat o'tirgani uchun yurak urishi sekinlashadi, qonaylanish tezligi kamayadi. Shu holat noaktiv holat uzoq bo'lgani uchun sog'liqqa ziyon bo'lishi mumkin. Bu soat xususiyatlaridan yana bittasi o'sha siz yurak urishingiz sekinlashishi bilan soatni eslatadi. O'rningizdan turib yurib olishingiz kerak. Sog'lig'ingiz uchun bu foydali bo'ladi. Yana bitta narsa, siz majlislarda, selektorlarda yoki darsda bo'lgan paytingizda telefoningizni to'liq bezvuk rejimida qilib qo'ysangiz, kim telefon qilayotganidan boxabar bo'lib turishingiz mumkin. Telefoningizdagi hamma kontaktlar avtomatik soatga o'tadi. Shu orqali bemalol bilib tura olasiz. Soatni funksiyalari shu. Bitta kamchiligi shu sim karta tushmaydi, telefonda gaplasha olmaysiz. Soatlikcha qolgani yaxshi, smartwatchdan farqi shu. Keyingi obzorlarda ko'rishguncha, agar yoqqan bo'lsa, like, kommentariy qoldirishni unutmanglar. Yana qaysi soatni obzor qilishimizni kommentariyada kutib qolamiz. Sizlar bilan Ibrohim Jo'rayev bo'ldi, Smart Life blogida yana ko'rishguncha.